Assalomu alaykum. Meni savolim er xotinga nohaq taloq aytib haydab yuborgan. Shunda ona bolalarni eriga ko'rsatmaslikka haqlimi? Javob uchun rahmat. Xo'p, bunda har bir bola o'zini qarindoshlari bilan, shu jumladan otasi, bobosi, buvisi, akasi, opasi, xolasi, xullas yaqin qarindoshlari bilan ko'rishish huquqiga ega. Bu huquqi oila kodeksida mustahkamlab qo'yilgan. Shu sababli agar bollar eriga ko'rsatilmayotgan bo'lsa, eri sudga bollarni ko'rishni ta'minlab berish yuzasidan da'vo arizasi kiritadi. Sud bu da'vo arizasini ko'rib chiqadi va har bir tumanda, viloyatda, shaharda hokimiyatida bolalarni shunga o'xshash sud ishlarini ko'rishda o'z xulosasini beruvchi boshqarma faoliyat ko'rsatadi. Ya'ni ular nima ish bilan shug'ullanadi? Ular o'sha masalan sizni eringiz berdi ariza nimaga sudga bolalarim bilan ko'rishmoqchiman deb. Hokimiyatdagi ushbu boshqarma eringizni xonadoniga tashrif buyurib, ularni holatini o'rganadi. Bolalarga u yerda zarar yetadigan ruhiy zarar, jismoniy zarar yoki sharoit yo'qligi yoki boshqa tarafdan har tomonlama o'sha joyini o'rganib chiqib, sudga o'zini xulosasini taqdim etadi. Ya'ni bolalar otasi bilan yoki bobosi buvisi bilan ko'rishib turishga hech qanaqa bolalarga zarar yetmaydi degan xulosa olinsa, o'sha otasi so'ragan kunda soatga qarab turib, haftada 2 kun, 3 kun endi sudda naqasiga qarab shunaqa hal qiluv qaror chiqazib beriladi va ijrochilar buni ijro qilib, ya'ni o'sha qarindoshlari bilan bolani ko'rsatishga o'zini harakatini amalga oshirishadi. Hop. Men erimni uyida bir necha oydan buyon yashamayman. O'z narsalarimni, ya'ni kelinlik sarpolari, mebellarimni, farzandimni narsalarimni olishga haqqim bormi? Erim narsalarimni bermasa, unga qanday chora ko'rish mumkin? Birinchidan, yana shu holat, agar sizni nikohingiz qonuniy rasmiylashtirilgan bo'lsa, siz o'z narsalaringizni, o'zingizni hamma o'zingizga tegishli bo'lgan narsalarni yoki o'zingiz olib chiqib ketmoqchi bo'lgan narsani hammasini olish huquqiga ega bo'lasiz. Buning uchun agar nikoh bekor qilingan bo'lsa, siz mol-mulkni bo'lish bo'yicha da'vo arizasi kiritasiz yoki agar nikoh bekor qilinmagan bo'lsa, siz o'sha mahalla noziri, mahalladan bir ishchi guruh tuzilgan holda borib qaynanangizni, eringizni uyiga borib turib, o'sha narsalarni ro'yxat qilib, uni sudgacha soz holatda, shikast yetmagan holda asrab saqlash uchun kimgadir moddiy javobgarlikni yuklagan holda, o'sha qatnashayotgan odamlarni imzosini olgan holda rasmiylashtirib qo'yasiz va bu narsa suddan keyin sizga to'liqligicha yetkaziladi. 3 nafar farzandimni 18 yoshga to'lgunga qadar bo'lgan aliment summasini hammasini bir yo'la to'ladim. Bo'ldimi, qutuldimmi? Javob bering iltimos deb yozibdi. Xo'p, agar farzandingizni hamma uchalasiga ham 18 yoshga to'lgunga qadar hamma aliment summasini to'lagan bo'lsangiz va agar kelajakda o'sha farzandingiz 18 yoshga to'lguncha qo'shimcha, ya'ni ko'zda tutilmagan qanaqadir holatlar kelib chiqmasa, qutuldingiz. Agar buni qutulish desa, konechno. Так, qizim turmush o'rtog'i bilan yashaydi, lekin oylik umuman olib kelmaydi. Aqalli bitta non olib kelmaydi. Alimentga qanday beradi? Yo'q, bu holatda qizingiz alimentga bera olmaydilar, chunki ular birga nikoh, birga ro'zg'or yurityapti. O'shaning uchun ham bu holatda alimentga berib bo'lmaydi. Endi hozir uyga non olib kelmayapti deb turib alimentga berganingiz bilan sud uni baribir asosli holat deb hisoblamaydi. Ajrashmay turib alimentga berish tartibi qanday? Ajrashmay bu alimentga berishi ajrim bilan aloqasi yo'q. Agar siz birga ro'zg'or yuritmayotgan bo'lsangiz, shuni o'zi alimentga berishga asos hisoblanadi. Ya'ni sudga borib biz birga ro'zg'or yuritmayapmiz, shuning uchun bolalarimni ta'minoti uchun aliment undirib berishingiz so'rayman deb ariza berasiz. Xo'p. Erkaklarga men alimentga berganman. 6 oydan beri hali aliment to'lamayapti. Mana 2 yoshar bitta o'g'lim bor. Qanday qilib aliment olaman?
Men o'g'lim uchun erimdan uy talab qilib uy talab qilish masalasini boshida gapirib o'tdik. Ya'ni agar qonuniy nikohingiz bo'lsa, o'rtada olingan mol-mulkka da'vo qilishingiz mumkin. Aliment undirilmayotgan holati bo'yicha MIBga murojaat qiling. Endi shu o'rinda bitta narsani aytib o'taman. Alimentni bir xilla beradi, lekin undirmayapti deb o'ylaydi. Buni sababi nima bo'lishi mumkin? Masalan, bir xillarni eri chetga chiqib ketgan bo'lishi mumkin va uni doimiy yashash yoki doimiy turgan joyi to'g'risida MIBda ma'lumot yo'q. O'shanda shunaqa holatda aliment undirilishi to'xtatib turiladi. Bu degani sizga undirilmaydi emas. Qachonki uni joyi, manzili yoki u to'g'risida nimadir ma'lumot aniq bo'lib qolgan holatda MIB o'sha yig'ilib qolgan hamma pulni undirib beradi. Ya'ni sizda qop ketmaydi, shu bilan to'lamaydi degan narsa emas. Ili O'zbekistonga qachondir qaytib kirishi bilan hammasini bir yo'la to'lash imkonini qiladi. Xo'sh. Alimentga yozish pullimi? Yo'q, aliment sudga aliment undirish bo'yicha ariza kiritishda davlat boji undirilmaydi, umuman bepul. Men turmush o'rtog'im bilan ajrashishga qaror qildik. 2015-yilda tug'ilgan bitta farzandim bor. 2021-yil iyun oyida alimentga berganman. Bugungi kungacha umuman to'lamadi, boladan xabar olmadi. Uyga chiqdik. 6 yil bo'ldi. Uyimiz qaynonam nomida. Hozirgi uy sotuvga qo'yilgan, lekin men uy talab qilishga haqqim bormi? Uy talab qilish haqqini tushuntirib o'tdik. Undirmayotgan holatini ham o'sha sabablarini aniqlab berishingiz kerak. Agar boyaga holat agar chetda bo'ladigan bo'lsa, shu bo'lishi mumkin sababi. Agar boshqa holatda bo'lsa, uni siz agar manzilini bilsangiz, nimandir biladigan bo'lsangiz, o'sha majburiy ijro byurosiga shu narsani yetkizsangiz, agar ular sizga undirish chorasini ko'rishadi. Xo'sh, yana nima xabar olmadi? Endi bu narsalar sud tartibida hal qilinmaydi. Agar xabar olmagan, aliment to'lamagani otalik huquqidan mahrum qilishga asos bo'ladi. Shu bo'yicha agar sudga murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, sud ko'rib chiqib otalik huquqidan mahrum qilishi mumkin. Birinchi oilasidan ikkita o'g'liga aliment to'laydi, 18 yoshgacha to'lanadi. Erim aytayaptiki, o'qishga kirsa dalcha to'layman deb. Shu to'g'rimi? To'lash majburiymi? Yo'q, to'lash majburiy emas. Aliment 18 yoshgacha undiriladi. Undan keyingisi endi bu balkim qanaqadir kelishuv bo'lishi mumkin, lekin qonun bo'yicha aliment 18 yoshgacha undiriladi. Agar erim bilan qonuniy ajrashsam, men farzandimni davlatdan olib chiqishim mumkinmi? Men davlatdan chiqsam aliment kesiladimi? Oldindan rahmat. Xo'p, endi shu holatda siz qonuniy nikohingiz bekor qiladimi yoki qilmaydimi yoki boshqa holat qanaqa holat bo'lishidan qat'i nazar siz farzandingizni O'zbekiston Respublikasi chegarasidan olib chiqib ketishingiz uchun uning metrkasida tug'ilganlik to'g'risidagi guvohnomasida otasi deb yozilgan insondan ishonchnoma olishingiz shart. U qanaqa holatda bo'lsa ham ishonchnomasiz davlatdan olib chiqib keta olmaysiz. Agar nikohingiz bekor bo'lsa ham yoki umuman shariy nikohda yashayotgan bo'lsa, qanaqa holat bo'lishidan qat'i nazar otasi ruxsat bermasa olib chiqib keta olmaysiz. Xuddi shu narsa teskari holatda ham. Otasi ham onasini ruxsatsiz olib chiqib keta olmaydi. Xo'p, qanday vaziyatda bolalar ota bilan qoladi va onasini onalik huquqidan mahrum qilinadi? Shu haqida ham video qiling, rahmat. Ota-onalik huquqidan mahrum qilish tartiblarini tushuntirib o'tdim. Agar shu deb yuqorida aytgan holatlarimizdan birortasi otada yoki onada bo'lsa, sud orqali ota-onalik huquqidan mahrum qilish mumkin. Yana lekin shunda ham shu narsani bilib qo'yishingizlarni xohlardimki, agar otalik huquqidan mahrum qilinsa ham farzand oldidagi majburiyatdan ozod bo'ldi degani emas, alimenti to'layveradi. Salom, yaxshimisiz? 14-yil yanvar oyida ajrashganman sud tomonidan. 14-yil iyun oyida mashina olganman. Hozirgi kunda mashina sotishimga ruxsat yo'q. Sababi ajrashish guvohnomasi avgustda olingan. Shunga izoh bersangiz, iltimos. Bu holatingiz to'ppa to'g'ri, ya'ni sud
sizni nikohingiz bekor qilish to'g'risida chiqarilgan hujjati ZAGS tomonidan, ya'ni FHDO organlaridan ro'yxatdan o'tib, nikoh bekor qilingan to'g'risidagi guvohnoma berilmaguncha siz ro'yxatda nikohingiz bekor qilinmagan bo'lib turaveradi. Shuning uchun nikoh bekor qilingandan keyin sud hujjati bilan FHDO organiga murojaat qilish kerak. Ular 3 kunlik muddatda ko'rib chiqib, sizga nikohni bekor qilish to'g'risidagi guvohnomani beradi. O'shandan keyin olingan mol-mulkingizga ikkinchi tomon daxl qila olmaydi. Xo'p, sizdan kelgan savollarning asosiylariga javob berishga ulgurdik. Menimcha, agar yana ham savollaringiz tug'ilsa, keyingi dasturlarimizga izohlarda yozib qoldirsangiz, javob berishga harakat qilamiz. Bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Xayr, salomat bo'ling.